Assalomu alaykum aziz obunachilar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlarni yana kanalimizda biz bilan birga ekanligingizdan g'oyatda xursandmiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni, qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Bugungi videomizda sizlarga taqdim etmoqchi bo'lgan bu liboslarimiz uyda va ko'chada kiyishga mos, kuz, qish va bemalol bahor mavsumida kiyishga mo'ljallangan liboslardir. Bu liboslar tikuvchilar ijodidan olingan. Bu liboslar andozalaridan foydalangan holda tikuvchilarimiz ham chiroyli liboslar yaratishi mumkin. Obunachilarimiz ham shu liboslar fasonlari asosida chiroyli liboslar tiktirishi mumkin. Uyda kiyishga mo'ljallangan bu liboslar va kuylak-lozimlarni buyurtma asosida ham tikib berishimiz mumkin. Biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz uchun telefon raqamim bilan Telegram silkamni описаниеda yozib qoldirib boryapman. Shu telefon raqami yoki Telegram silkasi orqali biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Keyingi videolarimizni ham tomosha qilib boring. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslarni taqdim etib boramiz. Sharhlaringiz, qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Savollaringizga, takliflaringizga biz ham javob qaytarishga harakat qilamiz. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni, qanday kiyim-kechaklarni chiqarib berishimizni kommentariyaga yozib qoldirsangiz, takliflaringizni e'tiborga olgan holda siz xohlagan liboslarni chiqarib borishga harakat qilamiz. Marhamat, videolarimizni tomosha qilishingiz mumkin.
E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.